Assalomu alaykum. Insoniyatni koinot hamisha o'ziga chorlab, maftun etib keladi. Yurtimizning ulug' donishmandlari yaratgan ilm hali hanuz jahon fan ahlini hayratga solib kelmoqda. 1961-yilning ajoyib bahor kunlaridan biri, 12-aprel sanasi butun insoniyatni hayratga soldi. Inson kosmosda odamlarning yulduzlar tomon uchishi haqidagi ko'p asrlik orzulari ro'yobga chiqdi. Bundan yarim asr oldin fazoga birinchi kosmik parvoz Yuriy Gagarin tomonidan amalga oshirilgan. Shu kundan boshlab 12-aprel kuni butun dunyoda xalqaro kosmonavtika kuni deb nishonlanadi. Bu kunning tarixi, kosmik kemalar va shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Kosmik kema kishilarning kosmosga parvoz qilish uchun mo'ljallangan apparat. Kosmik kema transport kema, sayyora yoki uning yo'ldoshidan uchadigan uchish kemasi deyiladi. Kosmik kemaning asosiy tizimlari hayotni ta'minlash, meteoritlar, radiatsiya va boshqalardan himoya qilish, dvigatel qurilmasi, kosmik stansiyalarni izlash, ularga kosmik kemani yaqinlashtirish va tutashtirish, ekipajni kosmik kemadan kosmik stansiyaga o'tishini ta'minlash, quyosh batareyalardan foydalanish, yerga qo'ndiriladigan boshqarish tizimi va boshqalar. Birinchi kosmik kema Vostok kemasidir. Bu kemada koinotga parvoz qilgan eng birinchi shaxs Yuriy Alekseyevich Gagarindir. Yuriy Alekseyevich Gagarin 1934-yilning 9-mart kuni Rossiyaning g'arbiy viloyatida Gjat tumanidagi Kulishina qishlog'ida tug'ilgan. Kuchli irodasi, qat'iyligi va orzusiga sodiqligi tufayli u kosmos qahramoniga aylandi. Bu xislatlar unda bolaligidayoq namoyon bo'lgan edi. Qorlar erib, bahor boshlangan kezlari bolalar varrak uchirishadi. Yura ham qarab, qaniydi, men ham ular bilan uchsam deb orzu qilardi. Ko'p o'tmay beg'ubor bolalikka urush rahna soldi. Urush dahshatlarini boshqa bolalar qatori Yura ham o'z boshidan kechirdi. Urushdan keyin Moskva yaqinidagi hunar maktabida, Saratovdagi industrial texnikumda o'qidi. Aeroklubga qatnadi, parashutda sakradi. Orenburgdagi harbiy uchuvchilar bilim yurtini bitirgach, shimolga yo'llanma berishlarini iltimos qildi. Shimolning og'ir sharoitida Gagarin ko'p uchdi. Hayot qizg'in davom etardi. Yerning dastlabki sun'iy yo'ldoshlaridan keyin paydo bo'lgan kosmik raketa Oyning ko'rinmaydigan tomonini suratga tushirdi. Sirli olamga uchish kundan-kunga yaqinlashar edi. Yuriy Gagarin kosmonavtlarning birinchi guruhida kosmik tayyorgarlikni boshladi. Kosmik parvozga u kund bilan tayyorlandi. Buning uchun kuchini ham, vaqtini ham ayamadi. Orbita bo'ylab yer atrofini 108 minutda bir marta to'liq aylanib chiqdi. Gagarin kosmik kemasi eson-omon yerga qo'ndi. Kosmik parvozdan so'ng Gagarin turli odamlar bilan uchrashdi. Uchrashuvda u 300 km yuksaklikdan yer qanday ko'rinishi, sayyoramiz qanchalik go'zalligi, Vostok kemasining ishi to'g'risida hikoya qilib berardi. Gagarindan keyin kosmosga birin-ketin boshqalar uchishdi. Birinchi kosmonavt har gal o'z do'stlarining muvaffaqiyatlariga quvondi, biroq fojiali o'lim uning qisqa, yorqin hayotini bevaqt to'xtatdi. Sayyoraning birinchi raqamli kosmonavti qanday halok bo'lganligi bilan bog'liq bir qancha taxminlar yuradi. 1968-yil 27-mart kuni Gagarin mashg'ulot olib bordi va noma'lum sabablarga ko'ra manevr qildi va undan chiqa olmadi. Samolyot yerga tushib, Gagarin va uning o'qituvchisi Vladimir Seregin vafot etishdi. Lekin birinchi kosmonavt Yuriy Gagarin yerda ham, kosmosda ham abadiy qoldi. Kosmonavtlar ish davomida asbob-uskuna yoki boshqa narsalarni havoda tashlab ketaverar ekanlar. Ya'ni kerakli narsalari havoda muallaq uchib yuraveradi. Ishni tugatgach esa narsalarini yig'ishtirib olaverar ekanlar. Kosmonavtlar yerga qaytganda esa bir muddat fazodagi kabi narsalarni stolga emas, havoga tashlab ketish odatlarini tark eta olmas ekanlar. Kosmonavtlar haqida qiziqarli faktlar. Orbitada tez uxlash juda qiyin, chunki kuniga quyosh chiqishini 16 marta ko'rish natijasida biologik sikl o'zgaradi. Uyqusida xurrak otuvchilar koinotda xurrak otmas ekanlar. Fazogirdi Jon Glen o'z vaqtida chaynalgan taomlarini yutishda qiynalardi. Bunga sabab tortishish kuchini yo'qligida edi. Birinchi astronavtlar kubik briketlarda va tubiklarda bo'lgan taomlar bilan ta'minlashardi. Fazoda suvdan foydalanish yerdagiday emas. 200 mg suv bilan butun badanni yuvib chiqish mumkin, lekin hech qayer xol bo'lmaydi. Suv esa havoda muallaq qolaveradi.
Vazinsizlik holatida inson organizmidagi suyuqlik tepaga qarab harakatlanadi. Buning natijasida burun bekilib, yuz qismi shishib qoladi. Suyaklar kalsiy yo'qotishini boshlaydi, ichaklar faoliyatini sekinlashtiradi. Zamonaviy fazogirlar taomlarga qo'shimcha sifatida suyuq garimdori va tuzni ishlatishlari mumkin. Yevropa fazo agentligiga ko'ra, har bir fazogir bir kunda 5 kg'dan oziq-ovqat iste'mol qiladi. Bu oziq-ovqat ta'minoti ularga yerdan yetkazib beriladi. Afsonani haqiqatga aylantirgan Yuriy Gagarin kosmosga qilgan parvozi insoniyatning ilm fani va ong tafakkuridagi eng yuksak yutuqlardan biri sifatida tarixda qoldi.